Asosiy maqsadimiz esa ajdarhoning barcha darajasiga ega bo'lib, atomlargacha kichrayib ketish. Ya'ni sen narigi dunyoga juda ham shoshilyapsan. Qo'ysangchi, bu juda ham qiziqarli bo'ladi. Shuning uchun hoziroq shoshilishimiz va daraja to'plashimiz kerak. Faqat qanday? O, sen dahosan. Nima, daho? Men qorin to'ydi, to'y, yo'q, yo'q, to'g'ri, men o'zi aynan daraja olish uchun shularni chopyapman. Ha, men ham shuni aytyapman. O, menda ozgina daraja to'plandi. Bu ketishda birinchi darajani olish muammo bo'lmaydi. Ha, biz albatta sal bo'lsa ham kuchayishimiz kerak. Sababi bu holatda biz hattoki ajdarga olib boradigan portalga ham sig'maymiz. Lekin to'xta, biz gigantligimizni ham ishlatishimiz kerak. Axir biz giper mega duper kattamiz. Bu degani million kilometrni million sekundda emas, bir sekundda bosib o'tamiz. Shuning uchun qishloq topish kerak. To'g'rilikka to'g'ri kuya, lekin birinchi daraja bilan aniq liliputlarga aylanmaymiz. Shuning uchun bir daraja ortiqchalik qilmaydi. O, mana. Bu degani esa biz hozir ozgina Kichrayamiz. Yuppi! Ozgina kichraydik-ku. Men nima deyapman? Ozgina kichrayamizda. Ha, unda ajdarni darajasisiz sen xohlagandek atomga aylanib o'lib ketolmaymiz. Qara, bu yerda ulkan kon topdim. Faqat ming afsus, biz u yerga umuman sig'maymiz. Uni buni qo'y, bu yerda lava ko'li bor ekan. Super mega duper katta portal yasasakchi? Yo'q, o'zi sen nazir qanaqa bo'lishini bilasanmi? U yerda biz shunchaki tiqilib o'lamiz. Undan ko'ra kel, mana bu pat bilan qo'yni bosib qo'yamiz. Baquvvat qo'y ekanmi? Hatto paqirimiz bo'lganda ham menimcha bu yerdagi lava biz uchun portal qurishga aniq yetmasdi. Xullas, bizda hozir Nezerga bormaslik uchun bir yuzi bitta sabab bor. Shuning uchun yo'l qishloq qidiramiz. E, topdim. Ajoyib, bu degani bizda ovqat bor. Agar temirchini uyi bo'lsa, temir ham bo'ladi. Uni buni qo'y, olmos bo'lishi mumkin. Ha, olmos ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun hoziroq men o'zimga tosh aslahalar yasab olaman. Atrof to'la tosh, axir biz tog'damiz, lekin baribir sizlarning uylarning toshi eng zo'ri. Meni bunga ishonchim komil. Bechoralarni uysiz qoldirish uchun shu bahona yetarlimi? Mana temirchini uyi yoki yana qanday atashadi? Kompotni. Ha, bu yerda sandiq bo'lishi kerak, lekin men hech qandaysiga topolmayapman. Bu gigant bo'lib yashash ham oson emas ekan. Sandiq topildi. Qiziq, uning ichida nimalar bor ekan? Umid qilamanki, temir bor. Hech bo'lmasa temir nima? Uchta olmos. Mana bizda omadimiz keldi. Olmos kirka yasab gigant portal qurishni ayni vaqti. Ha, olmos kirka, faqat meni verstakim qayerlarda qolib ketyapti? Bu jimitdagina verstakni topish ham qiyin bo'lib ketyapti. O, mana u. Birinchi uchta olmos albatta olmos kirka degani. Menimcha hamma Minecrafterlar bu fikrimga qo'shiladi. Agar shunday bo'lsa, nega like bosmaslik kerak bu videoga? Yo'q, sen yaxshi nega like bosish kerakligini ayt. Undan ko'ra nonni ushla, ketdik, kovlaymiz. Qanday yaxshi, temirni konga tushmasdan ham kovlash mumkin. Temirdan ham yaxshisi ko'mir. Anchadan beri birinchi darajada qolib ketdik. Ayni vaqtda ikkinchisiga ko'tarilishni. Hozir yana bitta ko'mirni kovlaganimdan keyin hajmim ozginagina kichrayadi. Mana bunday holda eslab qolinglar. Endi ko'mirni kovlaymiz va ikkinchi daraja ozginagina kichraydik. Aytgancha, qishloq, sen qayerlarga yo'q bo'lib qolding? E, shuni deb bo'lsam, shunda ham yo'qot, ko'zing ko'rmadi mana. O, ana soyangni ko'rdim. Uzoqlarga qochib ketibsan o'zi bu yerlarda nimangni yo'qotding sen? Yana bitta qishloq, bu yerda ham qishloq bor ekan. Mana bu yaramas golem hech o'lay demaydi. Yordam ber. Qiziq, hozir ham meni bir zarba